Rizq Allohdan, birodarlar. Hunarimizdan ham emas, otamizdan ham emas, ishxonamizdan ham emas, shepdan ham emas. Kimdan? Allohdan. Sen tirikmisan? Demak, rizqing bor. Agar rizqing tugagan bo'lsa, o'lasan. Shuning uchun musulmon odam o'zini xor qilmaydi. Rizq topaman deb shepga, oshnasiga, qo'shnisiga. Meni rizqim Allohning qo'lida. Seni ishxonangda ishlamasam, boshqa yerdan Alloh rizqini yetkazaveradi deydi. Agar iymoni komil bo'lsa, rizqini Allohdan yegan. Shep, meni haydamang, мне нужна эта работа deydi. Menga kerak shu ish deydi. Haydamang deydi. Alloh taolo rizqni bitta eshigini yopib qo'ysa, boshqasini albatta ochadi. Chunki siz tirikmisiz? Robbi subhanahu va taolo sizni rizqingizni o'zini zimmasiga olgan. Xotirjam bo'ling, qo'rqmang, cho'chimang. Kursda o'ynashdan ham qo'rqmang, do'konlar buzilib ketdi desa ham qo'rqmang. Sizni rizqingizni Alloh o'zini zimmasiga olgan. Xotirjam bo'ling, xotirjam bo'ling.